baraka topinglar, maza qilib baqinglar. Assalomu alaykum, Rearansionni qadrli va muhtaram obunachilari, chorva ishqibozlari, chorva sevar aka-uka, opa-singillar. 24-iyul hafta kuniga Saydul ayyom juma kuni, bugungi juma kunlikda o'qiladigan namozlaring, qiladigan ibodatlaring hammaniga qabul bo'lsin, hammaga barobar bo'lsin akalar. Bismillah deb uch bosh o'zimizni mini fermadan, mini ranchodan yaxshi ishonchli bir jup go'zallari, bitta o'zimizni dehqonchilik rossiyskiy xunajinimiz bor. Bir maketlikda ma'lumotini beramiz akalar. Videoni boshdan like tugmasini bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirib, kanalda yangilar obuna bo'lishni unutmanglar akalar. So'zlarimizda, fikrlarimizda kamchilik xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'ragan holatda videolarimizni boshlaymiz akalar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiraverasizlar. Qo'llab-quvvatlab videolarimizda kanalimizda yangilar obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xolasa hammaga manfaatli, foydali videolar qo'yib borishda davom etamiz akalar. Hammaga rahmat degan holatda videomizni boshlaymiz. Bismillah deb akalar, mana shu rossiyskiy xunajinimizdan boshlaymiz. Jonivorni korobkalarini qaranglar. Belda qaranglar. Bo'ylari 1.30 plus tomonimiz. 7-iyul kuni yana urug' qo'yilgan. Xudo xolasa gumondor hozircha 7-iyul kuni qo'yilgan akalar. O'zimizda 1 yildan ortiq kichkina bo'zayligidan beri yuradi, enasi bilan kelgan. O'zimiz dehqonchilik xunajin akalar. Mana tutilari ham 4 ta joyda. Tishini ko'rsataylik endi. Bir maketlikda ma'lumotini beramiz akalar. Yumshoq joyga, yaxshi salqin joyga o'rnashib o'tirib olinglar akalar. Bo'ldi, ikkita chiqaribdi. Yeching endi, bir oyoq qo'lni ko'rsataylik buni. Videoni uzmasdan ko'rsataveramiz akalar. E'tibor bilan ko'rib olaveringlar akalar, mollarni sifatlari, go'zallarini bugun premyera qilib beramiz. O'zimiz dehqonchilik akalar. Bo'ylar 1.30 plusda. Jonivorni qaranglar. 7-iyul kuni yana qo'yib qo'yilgan buqaga. Mana. Yeb ichishi sog'lig'iga 200% garantiya akalar. Umuman haliga sog'lig'idan o'ylanmanglar. Xudo xolasa yana qochdi degan umiddamiz bu xunajinimizni. Ushlab turing endi, bir qator aylantirib ko'rsatib qo'y. Xudo xolasa sifat olasizlar. Pullaring o'zlaring bilan ketadi deydi-yu aka. Mana kallalari bilan, chehralari bilan ko'rib ko'ringlar. Yurgizavering. Qisqa va lo'nda chiroyli video qilib obzorlarni ko'rsatib beramiz akalar. 7-kunda qo'yilgan, xudo xolasa o'sha 2 hafta bo'lib qo'yilganiga rossiyskiy xunajinimiz. Narxini akalar 30 million so'm deymiz. Ozgina kami bor, vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshi sigir, yaxshi zot qilaman deganlar akalar. Siz aloqaga chiqaveringlar. Uylaringa 5 gaz xirmeshni yetkazib olib borib beramiz. Bu birinchi molimizdir. Jonivor. Ikkinchi sigirimiz. Ko'rib olaverasizlar akalar. 4 kurang to'ldirib, o'rtachidan chiqarib ikkinchi qoringa. Tutinglarni turgan joyda ko'rsatib beraylik. Mana orqadan. Yeb ichishi, yuvoshligi, sog'lig'iga 200% garantiya akalar. Kallani qaranglar. To'xtatib bir kallalarni ko'rsatib bering jonivorda. Mana. Avanchilarni o'tkazib turuvdi qaranglar, turuvdi. Sifatga baho berib ko'rasizlar akalar. Xudo xolasa sifatli uylaringga boradi. Bo'ylari 1.30, ikkinchi qoringa 8-oyda molimiz. 8-oyda oq quloq, oq tumshuq, oq yelindan so'raganlarga akalar, ay jonivor. Mana
Sog'lomligi mana shundan bilinadi jonivorda. Xudo xolasa 10 yil sigir qilaman deganlarga bemalol tavsiya qilamiz. Shved olib baqib, sog'ib ichgan odam o'zi biladi buni sut qaymog'i qanaqa, yog'i qanaqa, sog'lig'i, haligi chidamliligi qanaqa hamma o'zi yaxshi biladi jonivorda. Bir qator aylantirib ko'rsatamiz. Yana bir qator aytamiz, 8-oyda 2-qoringa 6 kurak jonivorning sifatiga baho berib ko'rasizlar. Turdi qaranglar. Bo'ldi, keyingisini ko'rsatamiz. Joyiga baylavering, narxini aytamiz. Narxi 35 million kami bor akalar. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Bemalol bexijolat aloqaga chiqaverasizlar, kimga ma'qul kelsa. Vodiy bo'ylab dastavkamiz bor. O'zbekiston bo'ylab Jupoganga yetkazib olib borib beramiz. Mana molimiz turuvini qaranglar. Yuvoshliklari ham zo'r. Xudo xolasa. Borgandan keyin ham hali xijolat qilib qo'ymaydi akalar mana. O'ta yuvosh. Sog'lig'i ham 200% garanti, 2 martadan emlamalari bo'lgan aka mollarimiz. Bo'ldi. Xudo xolasa sifatlik, go'zal ko'chat boradi akalar. Videoni uzmasdan 3-chisi tishini ko'rsatib qo'yamiz bitta. Ikki kura, 3 to'ralarni yoribdi endi. Bo'ldi, 2 kura. German, shoxli german akalar. Sifat. Sifat uyg'unligida deydi-yu, sifatligidan baqaman. Go'zal bo'lsin, qo'g'irchoq bo'lsin deydi-yu akalarimiz. Kattani. O'ta ham sog'lig'i joyida molimiz. Ana akalar, nima deyapti? Olinglar, baraka topinglar, maza qilib baqinglar jonivorda. O'ni qaranglar. Qoni qaynag'idan. Bitta joyda turmayapti-yu. Buni ham bo'ylari 130 plus keladi akalar. Endi primerni aytib ketyapmiz. Lekin polvonligi, yapaloqligi umuman boshqa narsa. Ana. Tadan laykni bosib qo'yinglar akalar. Shu joylariga. Kim olsa ham maza qiladi akalar molda. Kim olsa ham maza qiladi. Mana. Bo'ldi. Akalar narxini 38 million deymiz. Tas kami bor, bemalol savdo qilib olaveringlar. Voy jonivor, ana. Maza qil. Voy do't. Shoq. Korpus. Tutaylar, hamma yo'q joyda akalar. Xudo xolasa, ana. Xudo xolasa olgan odam maza qilib boqadi akalar. Yoshini, ko'chatini olinglar, baraka topinglar akalar. Uzoq yil xizmat qiladi. Hali qari qurimoldan ko'ra jicha pulida farq bo'ladi, lekin uzoq yil mehnat qilib beradi molimiz. Toza shved akalar. Shvedlarda hamma o'zi yaxshi biladi. Bolani ham, sutni ham, qaymog'ini ham o'xshatib tashlaydi akalar. Xudo xolasa bemalol tavsiya qilamiz mana shunaqa ishqiboziga. Haligi banga pulini qizig'i yo'q, zo'ri bo'lsin, tinig'i bo'lsin, maza qilib baqiydiganlarga sirrazi tavsiya qilamiz akalar. Jonivor. Truindan sani deydi-yu. Ana akalar. Tezda aloqaga chiqaveramiz akalar. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz besplatniy. O'zbekiston bo'ylab Jupoganga kelishtirib olib borib beramiz. Xudo xolasa olgan odam boradi, ko'yniga o'tadi, maza qiladi molni ko'rib turib akalar. Haligi videoda qanaqa ko'ringan bo'lsa, xuddi mana shunaqa boradi, xudo xolasa mollar. Akalar, bir qator yerlarni sho'p ko'rsatib bering. Mollar yuvoshliklari hamma yo'q joyida. Bemalol bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Uylaringga beshikaz qirmay-shilmay yetkazib olib borib beramiz. So'zlarimizda, videolarimizda kamchiliklarimiz bo'lsa, oldindan uzr so'ragan holatda videolarimizni yakunlaymiz. Akalar, bemalol aloqaga chiqinglar. Mana birinchisiga 30 million so'm kami bor, rossiyskiy xunajinimiz 2 kurak. Ikkinchi qoringa shvetimiz 8 oylik. Jonivorni qaranglar.
35 million kami bor. Uchinchimiz 2 kuryalik shvetimiz. Mana tutinglar buni ham. 7 oydan o'tgan bu ham 38 million so'm kami bor. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar, akalar yetkazib olib borib beramiz. Hammaga rahmat. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Akalar, kanalda yangilar obuna bo'lishni unutmanglar. Bundan da qiziq videolar qo'yib boramiz akalar. Hammaga rahmat.